kasabicha man kiychaqmani uchun intiqom olaman. Yo u uchun qasd olaman, yoki menda shahid bo'laman. Dushman bizni aza tutganmisin? Biz ularning azasini ko'raylik. Yigit kimdir? Nafsini yenggan. Vatan kimniki? Ega chiqqanniki. Biz kimmiz? Vatan uchun jon olib Taht uchun g'ayrat qilayotir. Haq ila botilning jangi Qobil va Xobil davridan beri bor. Dushmanlarning ko'pligi to'g'ri yo'lda ekaningi ishoradir. Bu xona endi meniki. Sizni so'nggi lahzaga qadar ta'qib etgan Jaloliddinni nega tez unutdingiz? Qutlibek o'lmog'i kerak. Ota bo'lursiz. Mendirman Jaloliddin. Ikkinchi mavsum.